Arab tilidagi z harfi jarangli undosh harflar sirasiga kirib, harfni talaffuz qilganimizda jaranglab xushtaksimon holatda talaffuz qilinadi. Ya'ni az holatida talaffuz qilinadi. Harfimiz ro harfdan shaklan faqatgina bitta nuqta bilan farqlanadi va talaffuzga e'tibor qiladigan bo'lsak, tilimiz pastki tishlarni tub qismiga bosib talaffuz qilinadi. Ya'ni az holatida talaffuz qilinadi. Harfimizning sifatlari istifoli, ya'ni ingichka talaffuz qilinadi va havosiz, ya'ni jahr sifatiga ega havo chiqsa bu noto'g'ri talaffuz bo'ladi. Ya'ni sa harfiga o'xshab qolishi mumkin. Az talaffuzdan farqlab olish juda ham oson. Va uchinchi sifati za harfimizda rohova sifatiga ega va za harfi ushlab ozgina cho'zibroq talaffuz qilinadi. Ya'ni az holatida talaffuz qilinadi va za harfimizning 4-sifati safir sifati hisoblanadi. Safir o'zbek tiliga tarjima qilganda xushtaksimon talaffuz qilish hisoblanadi. Xushtaksimon talaffuz qilish, ya'ni za harfi kuchli tovush bilan boshlanib, sekin kamayib ketib qoladi. Ya'ni az shaklida talaffuz qilinadi.